Mavritaniya G'arbiy Afrikadagi davlat, g'arbda Atlantika okeani bilan chegaradosh. Maydoni 1,30,700 kvadrat kilometr. 1960-yilgacha Mavritaniya Fransiya qaramog'ida edi. Rasmiy tili arab tili. Mamlakat hududining katta qismini G'arbiy Sahroning qumli va toshloq cho'llari egallaydi. Relyefda keng past tekisliklar dengiz sathidan 732 metr balandlikda ustunlik qiladi. Doimiy oqimi bo'lgan yagona daryo Senegal chegarasidir. Mavritaniyaning zamonaviy aholisi taxminan 4,328,040 kishiga teng. Etnik jihatdan xilma-xildir. 4dan 3 qismi Mavriylar deb ataladigan arablar va berberlar. Asosan chorvachilik bilan shug'ullanadilar. Janubda Negro-Afrika xalqlari ustunlik qiladi. Ular Tukulyorlar, Fulanilar, Bo'rilar va boshqalar. Islom davlat dini deb e'lon qilingan. Mavritaniya Shimoliy va G'arbiy Afrikadagi ba'zi boshqa mamlakatlardan farqli o'laroq O'rta asr sivilizatsiyasining gullab yashnagan davrini boshdan kechirmagan. Mamlakatning poytaxti va eng yirik shahri Nukachot bo'lib, bundan atiga 30-40 yil oldin qurilgan. Ikkinchi yirik va eng muhim shahar Nouadhibou shahridir. 4-11 asr o'rtalarida Mavritaniya hududining janubiy qismi G'arbiy Afrikaning o'rta asr davlatlari Gana, Tikrur va boshqalar tarkibiga kirgan. Shimoliy qismida Berber, Sanhaja davlat tuzilmalari mavjud edi. 11-12 asrlarning o'rtalarida, 13-14 asrlarda Almoravitlar davlati tarkibida Mavritaniya hududining janubiy qismi o'rta asrlardagi Mali davlatining bir qismi sifatida 15-asrdan boshlab Yevropaga kirib Mavritaniyaning 1920-yilda Fransiya mustamlakasiga aylanishi bilan yakunlandi. 1960-yil 28-noyabrda Mavritaniya mustaqil respublika deb e'lon qilindi. Mavritaniya iqlimi tropik cho'l. Mamlakatning aksariyat qismida yiliga 100 mm dan kam yog'ingarchilik yog'adi. Faqat janubda Sahel zonasida 200 dan 400 mm gacha yog'adi. Mustamlakachilik davrida aholining asosiy mashg'ulotlari tuyachilik, baliqchilik va dehqonchilik bilan shug'ullangan. Mamlakatda 1960-yillarda temir rudasi konlari topilgan. Shundan so'ng tog' kon sanoati Mavritaniya iqtisodiyotining asosiga aylangan. Mavritaniya qishloq xo'jaligiga qurg'oqchilik iqlim to'sqinlik qiladi. Vohalarda xurmo, don ekinlari yetishtiriladi. 1970-yillarda Sahel mintaqasi qurg'oqchilikka duchor bo'lib, mintaqa mamlakatlarning yarmidan ko'pi va 200 million kishiga zarar yetkazdi va qurg'oqchilik ekinlarni yo'q qildi va ocharchilik boshlandi. Ikkinchi qurg'oqchilik 1982-yildan 1984-yillarda sodir bo'ldi. Tez orada sug'orish tizimi qurildi. Bu qurg'oqchilik oqibatlarini ma'lum darajada bartaraf etish imkonini berdi. Hozirda 49,000 gektar yer maydon sug'oriladi. Sahara Shimoliy Afrikadagi eng katta cho'ldir. Bu yerdagi eng katta cho'l Sahroyi Kabirning maydoni 8,6 million kvadrat kilometr yoki Afrikaning taxminan 30% tashkil qiladi. Agar cho'l mamlakat bo'lsa, uni 8,5 million kilometr kvadrat maydonga ega bo'lgan Braziliya bilan solishtirish mumkin edi. Sahroyi Kabir g'arbdan sharqqa 4800 kilometr, shimoldan janubga 800 dan 1200 kilometrga cho'zilgan. Bu yerda Nil va Nigerning kichik qismlari va alohida vohalardan tashqari bitta ham daryo yo'q. Bu yerda yog'ingarchilik yiliga 50 mm dan oshmaydi. Bunday kattalikdagi cho'l Afrikaning bir yoki ikkita davlati hududini egallay olmaydi. U Jazoir, Misr, Liviya, Mavritaniya, Mali, Marokash, Niger, Sudan, Tunis va Chadni qamrab oladi. G'arbda Sahro, Atlantika okeani, shimolda Atlas tog'lari va O'rta Yer dengizi, sharqda Qizil dengiz bilan o'ralgan. Richard Adrar platosidagi Sahroyi Kabirning Mavritaniya qismidagi geologik tuzilma. Balandligi 830 metrgacha Adrar mintaqasidagi Ouadani shahridan 20 kilometr uzoqlikda. Bu balandligi 100 metrdan ortiq bo'lgan 3 ta konsentrik joylashgan halqa shaklidagi tog' jinslardan iborat. Tashqi halqaning diametri 50 kilometr, markaziy aylanasi esa 1 kilometr. Ilmiy nashrlarda va ommaviy axborot vositalarida Richard halqa tuzilishi Yerning ko'zi, Sahara ko'zi va cho'lning ko'zi deb ham nomlanadi.
Mavritaniyada dunyodagi eng uzun poyezd Nouadhiboudan Zouiratigacha qatnaydi. Sahara ustuni laqabli Mavritaniya temir yo'li bir yo'lli temir yo'l bo'lib, konchilar shaharchasi Zouira va Atlantika porti Nouadhibou shahrini bog'laydi. 1963-yildan beri faoliyat yuritayotgan kompaniya har kuni Sahroyi Kabir bo'ylab taxminan 17 ming tonna temir rudasini tashiydi. 200 ta vagon va 3-4 ta teplovozdan iborat temir rudali poyezd uzunligi 3 kilometrga yetib, umumiy yo'nalish masofasi 700 kilometrni bosib o'tish mumkin. Poyezd yuk tashuvchi bo'lsa-da, liniyada yo'lovchilarga xizmat ko'rsatiladi. 180 poyezdning oxirida siz rasmiy ravishda sayohat qilishingiz mumkin bo'lgan bitta yo'lovchi vagon biriktirilgan. Ammo bu yerda sayohat sharoitlari juda og'ir. Darhaqiqat poyezdda nafaqat ruda va mavritaniyaliklar, balki echki va tuyalar ham bor. Issiq cho'l bo'ylab shovqinli, iflos va xavfli 14 soatlik sayohat sarguzasht izlayotgan sayyohlarni o'ziga har doim tortadi.